Assalomu alaykum, bizni kuzatib borgan YouTube ahli. Navbatdagi mebel obzorimiz tayyor bo'ldi. Uni o'z egasiga kelib topshirdik. Mebelimiz oshxona mebel bo'lib, ko'p jihatli qismlarni ichiga jamlaganmiz. Bular jumlasidan xonadonlik, kir mashina, moyka, gaz plita hamda banana shaklida ishlangan gaz bo'limchi moslashtirilgan xona. Buni tepa qismida esa folka. Bu tarafda ham xuddi bir xil holatdagi folka bo'lib turib, past qismida 3 tortmali tayyorladik. Tay qismida esa kichikroq shaklda ishlangan xona mavjud bo'lib, tepa qismlari esa vitishka, tepa holati mana bunday holatda va burchak qismlarida biz biroz o'zgartirishlar kiritdik. Sababi uyimiz uklon bo'lgani sababli odatda biz burchak hisobida qilardik. Hozir holatda esa to'rt burchak hisobida tayyorladik. Sababi shu holatda bo'ldi. Burchak holatimizga esa mana bunday shaklda ishlangan sushilka qo'yganmiz. Mo'lkalarimiz ham xudo xolasa talabga javob beradigan holatdagi qalin mo'lkalar hisoblanib ajoyib shaklda ishlangan. Orqa fonimizda bu narsamiz meva deyiladi, chiroyli manzara bo'lib, mebelimizga o'zgacha ravishda chiroy bag'ishlab turadi. O'zingiz baho berib ko'rishingiz mumkin.